Uyda shiftlarni tozalaganda, pardalarni osishda yoki balandroq joylarni artishda ko'pincha bo'yimiz yetmaydi. Shuning uchun stulga chiqishga to'g'ri keladi. Bunday holat esa noqulay va xatarli. Endi tashvishlanmang. Bugungi ushbu yig'iladigan narvon bu muammoni hal qilishga ko'maklashadi. To'rt pog'onali, mustahkam va chidamli materialdan tayyorlangan. Og'irlik ko'tarish imkoniyati yuqori. Sirpanmas tag qismi va kengaytirilgan turish maydoni siz uchun xavfsiz. Ustida qulay tutqich bor. Turli himoya nuqtalari bilan jihozlangan. Uyda parda osishda, shiftlarni tozalashda, baland joyga yetishda, daraxtdan meva terishda yoki hovlida ish qilganda qo'l keladi. Foydalangandan keyin yig'ib qo'yish oson, ortiqcha joy egallamaydi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Dastlabki 50 nafar xaridor ushbu 4 pog'onali narvonni atigi 340 ming so'm evaziga xarid qilishi mumkin. Ichiga qo'shimcha qulaylik yaratadigan aksessuarlari ham kiritilgan. E'tiborlilik kafolatlangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib xarid qiling. Uyda shiftlarni tozalaganda, pardalarni osishda yoki balandroq joylarni artishda ko'pincha bo'yimiz yetmaydi. Shuning uchun stulga chiqishga to'g'ri keladi. Bunday holat esa noqulay va xatarli. Endi tashvishlanmang. Bugungi ushbu yig'iladigan narvon bu muammoni hal qilishga ko'maklashadi. To'rt pog'onali, mustahkam va chidamli materialdan tayyorlangan. Og'irlik ko'tarish imkoniyati yuqori. Sirpanmas tag qismi va kengaytirilgan turish maydoni siz uchun xavfsiz. Ustida qulay tutqich bor. Turli himoya nuqtalari bilan jihozlangan. Uyda parda osishda, shiftlarni tozalashda, baland joyga yetishda, daraxtdan meva terishda yoki hovlida ish qilganda qo'l keladi. Foydalangandan keyin yig'ib qo'yish oson, ortiqcha joy egallamaydi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Dastlabki 50 nafar xaridor ushbu 4 pog'onali narvonni atigi 340 ming so'm evaziga xarid qilishi mumkin. Ichiga qo'shimcha qulaylik yaratadigan aksessuarlari ham kiritilgan. E'tiborlilik kafolatlangan. Hoziroq qo'ng'iroq qilib xarid qiling.